Çiçin, Afgan, veya Uzbek sofiler zikri. Türk dervişlerinin samoraksı. Mısır kalenderleri. Bu insanların bari Müslüman. Sufilik ya tasavvuf, kub asırlık İslami an-ana. Tasavvufning bir ildizisi O'zbekistonda. Unda zikir, hatto musiqa bor. Sufilar Allohni o'zlarida izlashadi. Ko'plari dunyo boyliklaridan yuz o'girishgan. Qator sufi ibodatlarda musiqa muhim. Pokiston, Afg'oniston va O'zbekiston kabi yurtlarda sufi maqbaralari ziyorat qilinadi. Alloh ishqida mast musulmonlar. Misrda 15 million musulmon sufidir. Sufilar Muhammad sallallohu alayhi va sallam mavludini nishonlaydilar. Sufilar uchun zikr va ziyorat juda muhim. Zikr bu Alloh nomi va sifatini qayd etish, zikr etishdir. Unda raqs, musiqa va yoki sokin duo ham bo'lishi mumkin. Zikrda sufi jazavaga tushadi. Alloh ishqidan mast bo'ladi. Muhabbat va nafrat. Shariatni desang, o'ldir ilonni, tariqatni desang, og'ritma jonni deb yozgan o'zbek shoiri sufi Ollayor. Biroq ayrim musulmonlar sufilarni kofir deb ataydilar. Pokiston, Misr kabi yurtlarda sufilar hatto hujumga tutilmoqda. Ba'zilar sufilar xato yo'lda deydi. Biz ularga o'zlardek javob beraylikmi? Yo'q. Biz yaxshilik bilan javob beramiz. Biz sufilar nima xato qildik? Kimga azor berdik?